Kelasini olasizmi opa? 3 kun dedinglar, mazkur. Yo'q, umuman mumkin emas. Bizni bayramimiz ertaga. Siz ham o'ylaysizlarmi, bizni ham bayramimiz. Buyum bozor Buyum bozor qilib bermaydi. Ko'lmak, suv bo'lyapti. Mana shu bo'yi suv ko'l. Buyum bozor. Hokimga kirib chiqamiz shekilli. Yig'ishtirib qo'yib, hamma yo'qlar, yig'ishtirib bolalar kelinglar. Kiramiz ana shu. Bolalar, hammalar yig'ishtiriladi, bolalar kelinglar. Hokimga kiramiz. Mana shuni aytdim, boring. 19ga doir hali bor, 19ga doir toza qilsak bo'laveradi. Ana shu 19ga ozgina qolganda yig'ishtirsa ham bo'laveradi. Har kuni yig'ishtirish kerak 19ga doir. Ana shuda. 19ga doir necha kun? Hokimga kiramiz. Kirmasak bo'lmaydi. Buni Hammani qanaqa qilib, qanaqa qilamiz? Har kuni hayda hayda, hor hor. Ichini yig'ishtirib bozordan qiling. Bozor ko'lmay.